Kasallik varakasını to'ldirib, uydagilarga xabar beringlar. Voqeadan uydagilari bugun oq xabar topishsin. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum. Kelinglar. Xo'sh, doktor, nima gap? Tinchlikmi o'zi? Bu bemor ham kechagi bemorga o'xshab jarohat olgan. Lekin achinarlisi jarohatlari ancha jiddiy. Jonlantirish bo'limiga oldik. Uni ko'rsak bo'ladimi? Agar istasangiz ko'rsataman. Yaxshi bo'lardi. Yuringlar. Mana. Qarang. Bu haligi Safar akani hamkasbi-ku? Ha? Doktor, bir tas. Yo'q, yo'q, uzr, mumkin emas. Ha, men ham kecha u bilan gaplashgandim. Birga ishlaymiz degandi. Safarning oldiga kelgandi. Ahvoli og'ir shekilli. Og'ir. Lekin biz qo'limizdan kelgan barcha ishni qilamiz. Qolgani Xudodan. O'ziga kelishi bilan menga xabar berarsiz? Albatta. To'xtang. Uni o'zi kim olib keldi bu yerga? Uni bir yigit olib keldi. O'rta yoshlarda. Menimcha taksist bo'lsa kerak. Hali ham shu yerdan? Ha, yo'lakda edi. Nima qilamiz? Gaplashib olamiz u bilan. Ketdik. Ketdik. Yaxshimisiz? Rahmat. Uni siz olib keldingizmi? Ha, men olib keldim. Oxirgi mijozimni tashlab qaytayotgandim. Ustaxonada bir kishini uchta surayotganini ko'rib qoldim. Mashinadan tushib baqirgandim. Uchovi ham qochib ketdi. Yugurib bordim. Qarasam usti boshqon, behush yotibdi. Tez yordamni ham kutib o'tirmasdan olib kelaverdim. Bezorlarning yuzini esa olasizmi? Qorong'i edi. Keyin ancha uzoq ham ko'ra olmadim. Tushunarli. Ketsam bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Lekin ozgina rasmiyatchiligimiz bor. 5-10 daqiqa vaqtingizni olamiz. Asrorov, bu kishidan yozma ko'rsatma oling. Xo'p, bo'ladi, o'rta kapitan. Ungacha men Karimovni oldiga kirib tushunarli, yuring. Tungi uyqu paytida bezovta qilish mumkin emas. Safar akani o'zi kechasgina mazalar bo'lmagandi. Shunga ukol qilgandik. Hozircha uxlaganlar yaxshi. Demak, kirish mumkin emas. Ha, shunday. Tushunarli. Unda ertalab kelaman. Xo'p, salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Bilasmi, o'rta kapitan? To'y baribir yaxshi narsa-da. Karnay, surnay sadolari. Tumonat odam, o'yin kulgu, kuyov jo'ralarini qiyqirig'i. Xullas, zo'ra. Qarang. Qora Mercedes-Benz mashinasi keldi. Ichida bo'lsa, kuyov to'ra. Qora frakda. Kelin poshsha bo'lsa, bamisoli farishta kabi, oppoq libosda. Bir tomonda esa xopizlar, to'ylar muborak! Ya bo'larkan-ku! To'yingiz esingizga tushib ketdimi deyman, ha? Gapirmang. Menga shama qilayotganingizni sezib turibman. Kecha sizlarni ko'ruvdim. Ha, yo'q, Ha. Yaqinda qarindosh singlimni to'yi. Unga libos tanlashgani borgandim. E'tiboringiz uchun. Ha. Men o'ylabmanki, O'rtoq Asrorov, to'y shanba kuni. Juda to'yda o'ynashni sog'ingan ekansiz.
taklif qilaman. Albatta boring. Boraman. Boraman. Baxtli bo'lishsin. Asrorov doim shunaqa xulosaga shoshilib adashib yuradi. Ha. Adashmang, Asrorov. Mashinangizning orqa oynasi doim chang yurmaganida sizlar ekaningizni payqamagan bo'lardim. Ye, qoyili, gap yo'q. Kapitan, nimaga jimsiz? Biror nima bilsangiz-chi? Borligingizni ham bilmayapti. Jim, ishga qaytaylik. Voqea joyidan hech narsa topilmadi. Barmoq izlari, ashyoviy dalillar ham yo'q. Bemorimiz ham o'ziga kelmagan. Qiziq. Ikkita holat ham bir vaqtni o'zida bir joyda bo'lgan. Kimningdir bu ikki ustida qasdi bo'lganmikin? Men ham shuni taxmin qilyapman. Agar shunaqa bo'lsa, ustalar bizdan nimanidir yashirishyapti. Bezorlarning ancha tajribasi borga o'xshaydi. Is qoldirmaydi. Qaysi vaqtda kim ishlagan, qanaqa ishlagan hammasidan xabardor. Ketma-ket 2 kun ichida bir xil vaqtda bir xil jinoyat. Menimcha biror bir jiddiy gap borga o'xshaydi. Bu ishni qilgan odam juda ham aqlli ekan. Yoki yollanma bezorlar bo'lishi ham mumkin. Hozir pulni bersa hech qanday ishdan tap tortmaydiganlar ko'payib ketgan. Lekin nimadir bo'lishi kerak. Kecha qorong'uda nazardan qochirgan bo'lishimiz mumkin. Bo'lishi mumkin. Hozir boraylikchi. Hammayoni sinchiklab bir to'la ko'zdan kechirib ko'ramiz. Bo'ldimi, yeb bo'ldinglarmi? Ha. Ketdik. To'yga qanday kiyim kiyasiz? Bilmadim. Birga boramizmi? Albatta, Asror. Kelamiz, ha? Birga boramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi kelyapsizlarmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu deyman, ustaxonangizga ko'z tegdimi? Ha. O'zim ham qo'rqib qoldim aka. Yigitlarning ishlashiga xavfsirasi yo'q umuman. Ular bir balo qilib o'sha banditlarni barini ushlamasangiz bo'lmaydi aka. Albatta. Iltimos aka. Topamiz. Xavotirlanmang. Hozir texnika rivojlangan. Ha. Agar kuzatuv kameralari o'rnatganingizda edi. Hozir bu ko'ngilsizlik bo'lmasmidi? Kuzatuv kamera? Xayolim kelmaganini qarang. Ertaga. Yo, bugun. Bugun kechgacha bo'lsa ham o'rnataman. Buni qarang. O'rta kapitan, hamma yoq supurilgan, top-toza. Shuning uchun bir nima topish qiyin. Ha, top-toza. Yaxshilab qidirib ko'ringlar. Ha. O'rta podpolkovnik. Jabrlanuvchi o'ziga kelibdi. Juda yaxshi. Bilan gaplashing komil. Tez orada hammasi aniq bo'ladi. Tushunarli. Suhbatlashgach, darro meni xabardor qiling. Xo'p bo'ladi, o'rtoq podpolkovnik. Aniqroq tushuntiring, o'zi nima bo'ldi? Ular mendan pul so'rashdi. Pulim yo'q desam, keyin do'pposlab ketishdi. Ularni taniysizmi o'zi? Tanimayman. Lekin bekatda ko'p ko'rardim. Chekib o'tirishardi. Hmm.
Xo'p, mayli. Tezroq tuzalib keting. Menimcha safarni ham o'shalar keltaklagan. Siz xavotirlanmang. Buni hali aniq deymiz. Mayli, sog' bo'ling. Hozir. Kim var? Hozir, hozir. Uzr, bezovta qildim. Assalomu alaykum. Va alaykum. Va alaykum assalom. Ichki ishlar qidiruv bo'limidan kapitan Azam Komil. Hop. Eshitaman. Xizmat akalari shu yermi? Ha, shu yer. Uydalami? Ha, ha, uydalar. Chaqirib bera olasizmi? Kiringlar uyga. Siz bilan kuyovingiz masalasi bo'yicha gaplashgani kelgandim. Kuyovim? To'g'rirog'i sobiq kuyovingiz. Kuyov demang, o'sha turqiy qurg'uri. Nima qildi? Alimentni to'laydi ham bo'ldimi? Menimcha yana 1-2 oy to'la olmasa kerak. Sabr qilib turasiz endi, opa. Bu nima deganingiz? Nimaga to'lamas ekan? Oylik olish bilan to'layman dedi-ku. Sizlar nima qilib yuribsizlar? Undirib bera olmasanglar. Men sabr pabrni bilmayman. To'lasin, tamam. Safar uyingizga kelib ketgan ekan. Janjal bo'lganmidi? Ha, keldi. O'zi sizni oldingizga bormoqchi edim. Qizim qo'ymadi. Iloyo mashinani tagida qolib ketgur. O'sha kuni janjalda kimlar bor edi o'zi? Nimaga so'rayapsiz? Nima qizig'i bor sizga? Ha, o'zingiz aytdingiz-ku, arz qilmoqchi edim deb. Ha, men, o'g'lim, hammamiz uyda o'tirgandik tinchgina. Eshik taqillab qoldi. Keyin qizim eshik ochgani ketdi. Ha deganda kirmaydi, ha deganda kirmaydi. Keyin orqasidan chiqdim. Borsam, qizim bilan g'ijillashib, dag'dag'a qilyotibdi-da. Yana kimlar bor edi? Boshqa hech kim yo'q edi, o'zimiz. Qodirxon keyin keldi. Keyin haligi qisqaroq qiling, opa. Qisqasi, aliment to'lamayman, nima qilsalaring qil, qo'lingdan kelganini qil, hech kimdan qo'rqmayman deb dag'dag'a qildi. Rostdan shunaqa dedimi? O'ylagan shunaqa dedi. Ko'rinib turibdiki, siz ham bo'sh kelmagansiz, shundaymi? Yo'q, men uni tinchlantirishga harakat qildim. Keyin bir balo qilib haydab soldim. Shunaqa deng. Ha, shunaqa. Men qarang. Unga biron chora ko'rasizlarmi yo'qmi? Chora ko'ramiz, ko'ramiz. Lekin undan oldin kuyovingizni kimlar do'pposlaganini aniqlashimiz kerak. Nima? Tushunmadim. Kuyovingiz kelib ketgandan keyin ishxonasida do'pposlab ketishgan. Voy! Rostdanmi? Voy battar bo'lsin, voy battar bo'lsin. Voy o'ldirib qo'ya qolmabdi-da. Doktorlar zo'rg'a o'ziga keltirishdi. Aliment to'layman deb bechora yarim tungacha ishlar ekan. Nima? Safarni aytishiga qaraganda uni bir yigit do'pposlab ketgan ekan. Xo'sh, shunga nima qildi? A? Kecha kechki payt soat 7 da qayerda edingiz? Menmi? Yo'q, o'g'lingiz. Menmi? Haligi gapirsang-chi? Tez-tez chaqiraqaqa. Sizlar shundan o'g'limdan gumon qilyapsizlarmi? Yo'q, shunchaki so'rayapman. Gapir. Ha, do'konda. Ana do'konda ekan. Qaysi do'konda? Shu ustaxona ro'parasidagi. Ustaxona ro'parasidagi, ya'ni sobiq pochchangiz ishlaydigan ustaxonami? Ha, ha. Nega boradingiz u yerga? U yerga har kuni boramiz. Bolalar bilan gaplashib o'tiramiz, nard o'ynaymiz. Nechagacha o'tirdingiz? Shu 9, 10 largacha. Shunaqa deng. Buni o'sha bolalar ham tasdiqlaydimi so'rasam? Men bilan oxirida Zafar qoluvdi. U tasdiqlashi mumkin, lekin u bugun Toshkentga ketgan. Nega? Biror shubhali narsa ko'rmadinglarmi o'sha kuni? E'tibor berganimiz yo'q.
Lekin kechki payt bitta oq kobold kelib, ustaxona oldida to'xtaganini ko'rdim. Kobold? Ha, oq kobold. Undan bitta odam tushib, ichkariga kirib ketdi. Bizlar e'tibor bermasdan o'yin davom ettirardik. Oldin uni ko'rganmisiz? Yo, ko'rmaganman. Agar tanish bo'lganda uzoqdan bo'lsa ham kimligini bilardim. Kobold kelgan, yigitni tanimaysiz. Lekin pochchangiz urib ketilgan kuni siz o'sha yerda bo'lgansiz. Sizga g'alatiroq emasmi? Nimasi g'alati? Nimasi g'alati? Menga ishonmayapsizmi? Ha, aytgancha, o'sha yerda do'konda kamera bor. Ustaxonani ko'rsatadimi, yo'qmi, lekin bilmadim. Qayerda o'sha do'kon? Shundoq katta ko'chada, o'ng qo'lda. Ustaxonadan 100 qadamcha narida. Tushunarli. Bo'pti, unda tekshirib ko'ramiz. Xo'p. Bezovta qilgan bo'lsam. Yo, mayli. Yana gaplashamiz. Mayli, mayli. Hay, uka. Haligi kasalxonada yotgan paytlarda ham haligi aliment to'laydimi yo'qmi? Hay, javob bermadingiz-ku menga. A? Hay, uka. Uka jo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, keling aka. Yaxshimisiz aka? Shahar ichki ishlar qidiruv bo'limidan kapitan Qurmat. Nima edi o'zi, tinch emas? Sizga bir ikkita savolim bor. Yaxshi, mayli, qani yuringchi, bu yoqda gaplashaylik. Shu yoqami? Ha, to'g'ri. Kecha mahalladoshingiz Gulsum Tolipovaning o'g'li oldingizga kelganmidi? Ha, umi, har kuni bolalar bilan kelib shu yerdan narda o'ynab o'tirishadi. Kecha ham kelganmidi? Kelgandi, qarzi bordi, berib ketdi. Qanaqa qarz? Qarz olgandi-da. Kecha do'konni yopayotganda kelib berib ketdi. Do'konni nechida yopdingiz? Shu 11larda odatdagidek. Shunday deng. U bola sizdan nega qarz olgandi o'zi? Bilmadim. Mendan tashqari boshqalardan ham qarz olgan ekan. Alo. Eshitaman, o'rtoq kapitan. Samandarni bo'limga olib kelinglar. Kecha pulni qayerdan olganini surishtirib turinglar. Men hozir boraman. Samandar Tolipovmi? Xo'p bo'ladi. Xo'p. Do'koningiz tashqarisida kamera bor ekan. Bor. Ko'rsam bo'ladimi? Bo'ladi. Marhamat. Mana, ko'ring, bemalol. Hozir shoshmang. Xohlasangiz, boshqa tomonlarni ham ko'rsataman. Xo'p, ko'rsatingchi. Hozir. Bo'ldi, bori shu, mana. To'xtang. Mashina o'tayotgan paytda sekinlashtirib, raqamini aniqlasa bo'ladimi? Men bunaqa narsalarni tushunmayman. Kompyuterchi bolalarga aytamiz, agar kerak bo'lsa ko'chirib berishadi. Ko'chirib berishsin. Bo'pti, ko'chirtiramiz.
Nima bu? Haliyam gapirmayaptimi? Hozircha lomim demayapti. Pochang bilan onang urushtirgan paytda kelib qolgansan-a? Ha. Oyimning balan-balan ovozlarini eshitib, yugurib chiqdim. To'g'risi, xotinim tarafdan kimdir keldi deb o'yladim. Xotining tarafdan? Shunday. Ha, xotinim tarafdan kimdir kelsa, oyim odatda shunaqa gaplashardilar. Xotir olib chiqdim. Chiqsam Safar pochcham, ya'ni sobiq pochcham. Menga qara. Bizni ham, o'zingni ham vaqtingni olmaginda, tezroq to'g'risini ayt. Pulni qayerdan olding? Yaxshi, gapirishni istamasang, kelsangi yordam beraman. Xullas, pochchang onangga qattiq gapirganida seni jahling chiqqan. Ustiga keyingi pochchang kelib qolgan. Sobiq pochchang ketgandan keyin oying seni unga qayragan. Seni erkaklik g'ururing qo'zib, undan qasd olmoqchi bo'lgansan. Do'kon oldida narda bahonasida payt poylab, pochchangni do'pposlagansan. Balki yangi pochchangga ham yordam bergandir. Chunki janjalda u ham bo'lgan. Qaynonasini haqoratlanishiga chidab tura olmagandir. Keyin aliment uchun to'plagan pullarini olib ketgansizlar. To'g'rimi? Ko'rinishingdan dovdirroq bo'lsang ham balodekkina kuching bor ekan. Bechora pochchang zo'rg'a o'ziga keldi. Dovdirliging o'sha yerda ham pand bergan. Bilasanmi nimaga? Krasovkani pochchang g'ira-shira ko'rib qolgan. Endi bu gapingiz hammasidan ham o'tib tushdi-yu, hozir hamma krasovka kiyadi. Tinchlikmi? Nima shovqin? Kering, xotirjam bo'ling. Men gazdan keldim. Gazdan? Haqqini o'z vaqtida to'lab qo'yinglar. Qarzlar bor ekan. Men ketdim. Qodirjon, qo'yavering. Doim shunaqa baqir-chaqir qilib, urushib yurishadi. Ichkariga kiring, Qodirjon. Mayli, oyog'ori bo'lmay. Sayyora, kelarkansan, bir og'iz aytib qo'ysang bo'lmaydimi? Voy. Uyga borsam yo'qsan. Men haliga. Ha, men o'zim chaqirgandim, Qodirjon. Bolalarimni sog'indim, nabiralarimni. Oyi, sog'insangiz borib ko'rib keling. Bunga qarshiligim yo'q. Lekin har haftada chaqirib olishingiz. Hamma narsani chegarasi bor-da, oyi. Oy, Qodirjon bolam. Oyi, odamlar nima deb o'ylaydi? Shundoq ham quloqimga bir ikkita gaplar chalindi. Indamadim. Men bilmagan narsalar qancha. O'tgan narsa o'tib ketdi. Oyi, qizingizni menga berdingizmi? Endi uni hayotiga aralashmang. Agar yana mendan besoroq bu yerga bir marta kelsa, shu yerda qolaversin. Yaxshi qoling. Oldimga tush. Chaqir qizingni. Shahzoda. Ha, aka. Yur qizim. Uyga ketamiz. Oyi, uyga o'tinglar. Mayli, borayir. Bora qol. Hay bolam. Oyi, mayli. Ko'rdingmi? Kasofat. Qadami bexosiyat uni. Hali uni deb Sayyora eri bilan ajrashib ketmasa bo'ldi. Oyi, opamni kel-kel qilgan o'zingiz-ku. Safar pochchada nima ayb? Voy, sen kim tomondasan? U tomondami, men tomondami, a? Meni sho'ri qurib qopdi-ku unda. Ey! To'xta, menga qara. Menga qara. To'xta dedim. Menga qara. Do'kondor Ismatga qarzini qaytarish uchun pulni qayerdan oluvding? Pulnimi? Shu. Ha, pulni nega dodiraysan? O'yin tugagach, uyga qaytayotib, ustaxonani yonida ko'rib qoldim. Xo'p. Yerda sochilayotgan ekan. Terib oldim. Qarasam, Ismat akaning qarzga yetadigan pul. Nima, bizni ahmoq deb o'ylayapsanmi? Rost. Kimdir tushirib qoldirgandir. U yerga boyochalar ham borib turadi. Nima, topib olganim jinoyatmi? U menga qira, gapni olib qochmasdan to'g'risini ayt. Pochchangni urib pulni olganmisan yo'qmi?
Nimalar deyapsiz? O'zim pocham ahvolda bo'lsam, qana qilib yana pocham bilan o'chakishaman? Qamab qo'yinglar, bir kun o'tirib chiqsa o'ziga kelib qoladi. Xo'p, o'rtoq kapitan. Unday qilmanglar, o'tinaman. Aka, iltimos, faqat qamamanglar. Ey, iltimos. Ey, bunaqada gapir. Aytaman. Qani gapir. Faqat hech kimga aytmaysizmi? Tezroq gapir. Bugungi bor vaqtimizni senga sarflamoqchi emasman. Onam bilsa o'ldiradilar. Xotinim tug'ruxonaga tushib qolgandi. Shunga Ismat akadan qarz olgandim. Onam pul bermasdi, ayniqsa xotinim uchun. Telefonimni beringlar, akalar. Nima? Xotinim deysanmi? Yoshing nechida o'zi sen bo'lasan? 21 da. Ana bo'lmasam. Avvola. Nima, uylanganingni oying bilmaydimi? Biladilar. Xotinim bilan ajrashganman. Voy, nima sen hali ajrashgan ulgurdingmi? Ha nima qilay? Onamni o'zi qo'ymadilar. Xotinimni o'zi yaxshi, onamni o'zlar topganlar. Lekin opoqsan, so'poqsan deb haydab yordilar. Xotinimni yaqinda ko'zi yoriydi. Menga o'shanga pul kerak bo'lib qoldi. Demak, pochani urib pulni olganingni tan olasan, shundaymi? Men urmadim, pulni topib oldim. Shunda ustaxonaning yonidan. Qasam ichib aytishim mumkin. Nima, akalar, menga ishonmayapsizlarmi? Aka, qo'ng'iroq. Telefonimni bering. Iltimos. Nima qilay? Beraver. Alo. Ha, eshitaman. Hop, hozir yetib boraman. Aka, xotinimning tug'rug'i boshlanibdi. Tug'rug'i og'ir kechayotgan ekan. Bormasam bo'lmaydi. Bir dunyo pul ketgan. Onamni bundan xabari yo'q. Iltimos. Nima pullarni hali shuning uchun olganmiding? Ha. Bo'pti, bora qol. Rahmat. Eh, yigitcha ya. Ketdik. Xullas, shunaqa gap. Bu bola bizni hali ko'p sarson. Safarlar dollari bilan qandaydir yigit kafeda g'ijillashib qolganini aytdi. Mana o'sha yerga borib uchrashib ko'rdinglarmi? Mana o'sha kafe egasi. Hisobotini ham yozib qo'ydim. Kafe xo'jayinining aytishicha, ular institutni bitirganini yurishgan. Kafe xo'jayinining jiyani ularni tanirkan. U shu kafega ularni taklif qildi. Asrorov esa hozir institutga ketdi, axborot olgani. Tushunarli. Unda men do'kon kamerasidagi tasvirlarni ko'rib kelay. Ikromochi bo'lgandir. Bu meniki. Xo'p bo'ladi. Yaxshi bo'ldi. Mana raqami ko'rindi. Kattalashtir. Xo'p. Haydovchisi qani buni? Haydovchisi mana bunday ko'rinishda. Tushunmadim. Yodgormi? Tanisizmi? Yo'q, menimcha birovga o'xshatdim. Hamayda. Seni kelasini ham meni kompyuterimga ko'chirib bergin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, o'rtoq kapitan. O'rtoq podpolkovnik, mashina egasini aniqladik. Bu Doniyor Isayevichning o'g'li Juman Imonovga tegishli ekan. Imonovning o'g'li. Uni safarda nima uchib bor ekan? Bor yo'g'i kafeda g'ijillashgani uchunmi? Yo'q. Bir og'iz kelishmagani uchun odamni unday o'laksi qilib kaltaklashi mumkin emas. Yo men qaryapman. Yo yoshlar shafqatsiz bo'lib borishyapti.
Boshqa taxminlaring bormi? Bilmadim. Lekin ruldagi haydovchi Ortiqovga juda ham o'xshar ekan. Ortiqov? Mana surati. Kameradagi surat tiniq emas-u, lekin yodgorga o'xshab ketar ekan. Agar yodgor bo'lsa, u Jumarovning mashinasida nima qilib o'tiribdi ekan? Shunga aqlim yetmayapti. Ha, o'zing o'sha yerga ishga kirgan degandingku. Mashinasini berib qo'yadigan darajada yaqinligini bilmasdim. Mumkinmi? Ke. Mana, Juman Imonovning surati. Qani? Instga borgandim. Bilasizlarmi? Suratni kafe egasiga ko'rsatgandim, u tanidi. Menimcha, safar bilan g'ijillashgan Jumanning o'zi. Bular qarindosh emasmi? Ha, Kamilov, qara. Juman bilan juda ham o'xshar ekan bir-biriga. Menimcha yo'q. Bo'pti. Juman bilan yodgorni topib tezroq so'roq qilinglar. Tushunarli. Tushunarli, o'rtoq podpolkovnik. Kechki ruxsat eting. Ruxsat. Yo'qcha kelyapti. Bu kuncha ishdingmi nima balo? Oyi, ozgina uxlab olay, tinch qo'ying. Dadang sefini kalitini izlayapti. Topilmayapti. Mabodo sen olib ketmaganmiding? Hozir. Mende ekan. Tez olib kel. Tinchlikmi, oyi? Bir hujjat kerak bo'lib qopti. Bola, bilib qo'y. Dadangni jahlini chiqarma. Shu siz ham seni takassaltangligingni norozi bo'lib yuribdi. Hozir kelar ekan deb turing, yetib boraman. Voy, alo. Alo. Ha, Juman, o'rtoq, yaxshimisan? Hamid, nima deysan? Iya, ha, o'rtoq, tinchmi? Tezroq gapir, shoshyapman. Institutga diplomingni olgani borgandi. Seni militsiya so'rab keldi. Militsiya? Ha, militsiya. Seni suratingni so'rab olishdi. Menga qara, og'ayni. Biron ishkalga o'ralashib qolmadingmi? Bari. Ko'zingga qarasang o'lasanmi? Joningdan to'yganmisan? O'zingni ko'zing qayerda? Qoch. Nari dunyoga shoshayapsanmi? Esillarni.